Assalomu alaykum hammaga. Bizada yana Urganch Cityda 3 xonali дом imiz bor, sotiladi. Ko'rishingiz mumkin. Kiraverishimizda chap tarafimizda bu yoqdan склад etib qo'ysangizlar bo'ladi. Kengaytib olingan beram. Xohlasangizlar buni bo'lib o'zini кухня qilib qo'ysangizlar ham bo'ladi. Bir кухня bo'ladi. Кухня miz ham kengaytib olingan. Bu yerimizda gazi, toklari hamma joy tushib turibdi. Bu yoqdan yana balkon chiqiladi. Balkonimiz ham kengaytib olingan. Koridorlarimiz ham keng bo'lib tushgan. Bu yoqda kattalar uchun спальня. Спальня ham ulug'ina, аккуратный bo'lib turibdi. Bu yoqda детский xona. Детский xona ham zo'r chiqqan. Bu yoqda mehmonlarimiz uchun zali bo'ladi. Zal ham ulug'ina deb tushgan. Bu yoqda yana o'zini санузел i. Санузел imiz ham 3 metr, 2 metr etib olingan. Bu kvartiramizning narxi 1 kvadrat metri 6 million 700 ming so'mdan deb turibmiz. Xudo xohlasa, ustidan kelishamiz. Qiziqqanlar bo'lsa, bemalol ekrandagi nomerlarga murojaat qilishingiz mumkin.